Assalomu alaykum kanal a'zolari. Safiya taomlari kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan yana g'oyibona ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun men sizlarga antiqa usulda qalampir g'ishta qanaq qilib saqlashni ko'rsatib beraman. Ya'ni achchiq desam ham bo'ladi yoki qalampirli salat desam ham bo'ladi. Buning uchun bizaga pomidor, chesnok, 2 dona piyoz, ko'katlar va mana bunaqa qalampir kerak bo'ladi. Hozir men sizlarga sekin asta qanaq qilib yopish jarayonini tushuntirib o'taman. Qalampirimizni yaxshilab yaxta suvda yuvib olamiz. Bugungi achchig'imizni noodatiy tarzda yopamiz. Qalampirimizni dumchalarini olmagan holda ishlatamiz. Mana qalampirlarni yuvib oldim. Chesnokni to'g'rab olamiz. Maydalab tashlamaymiz. Katta kichikligiga qarab 3-4 bo'lakka bo'lib to'g'rab olamiz. Endi 2 dona piyozimizni ham chiroyli qilib to'g'rab olamiz. Buni ham juda maydalab tashlamaymiz. O'rtacha kattalikda to'g'rab olamiz. Ko'katlarimizni ham maydalab to'g'rab olamiz. Ko'ryapsizlar kattaligini. Juda ham mayda emas. O'rtacha kattalikda salatimizda, ya'ni achchig'imizda borligi bilinib turishligi uchun. Pomidor to'g'raganimda taxtadan foydalanmayman. Pomidorimni to'g'rab olaman. Buni ham juda maydalaganim yo'q, ko'rib turibsizlar. O'rtacha kattalikda. Erinmasdan hammasini chiroyli qilib to'g'rab olaman. Mana achchig'imiz uchun tayyor bo'ladigan, kerak bo'ladigan hamma sabzavotlarni to'g'rab oldik. Piyoz, chesnok, ko'kat, pomidor hammasini to'g'rab tayyorlab oldim. Endi qozonimizga solib pishirishni boshlaymiz. Hurmatli bekajonlar, ko'rib turganingizdek qozonimga hech narsa solmadim. Birinchi o'rinda pomidorimizni solib olamiz. Pomidorimizni yaxshilab bir aralashtirib qo'yamiz. Pomidorimiz qaynab, ozgina suv chiqquncha kutib turamiz. Qaynab suv chiqqandan keyin chesnok piyozlarimizni solib olamiz. Mana hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganingizdek mana pomidorimiz ozgina suv chiqqach chesnokga piyozni ko'katimizni solib yaxshilab aralashtirib qaynatishda davom etamiz. Mana yaxshilab aralashtirib qaynatishda davom etamiz. Mana 15 daqiqa piyoz chesnok solganimizdan keyin qaynatib, undan keyin qalampirimizni solib olamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Pomidorlarimizni yaxshilab aralashtirib qo'yamiz. Ya'ni ham suvlari chiqib, qalampirlarimiz pishgandan keyin chiroyli rangga kirib qoladi, xudo xohlasa. Mana endi qalampirimiz ustidan tabga ko'ra tuz solib olamiz. Men 2 ta qoshiq soldim. Agar kam bo'lsa, o'zingizlar yana qo'shib solib olishingiz mumkin va yaxshilab yana aralashtirib qaynatishda davom etamiz. Ko'rib turganingizdek, mana suvlari chiqib,
chiroyli qaynayapti. Hali yana qaynaversa suvlari chiqib suvlikkina bo'ladi. Mana achchig'imiz chiroyli bo'lib qaynayapti. Olovini pastlatib qo'ydim. Mana shu qalampirlarimiz pishkincha yaxshilab qaynata olamiz. Bu 1 soatda pishib chiqadi qalampirlarimiz. Xudo xohlasa 1 soatdan keyin sekinasta yopib qolamiz. Mana endi qopqoqlarimizni kosalarimizga solib steril qilib olamiz. Ustidan qaynagan suv solib olaman steril qilishim uchun. Bonkalarni mana shunaqa qilib har doim yopishdan oldin steril qilib olaman. Ishonchli bo'ladi, otmaydi. Qishgacha ham yaxshi turadi. Mana achchig'imizdan tayyor. O'zingizlar ko'rib turibsizlar, mana roq prosta 1 soat qaynadi. Endi steril qilib bonkalarimizni ichiga solib, bemalol yopamiz. Mana endi qaynab turgan joyida achchiqlarimizni bonkalarimizga solib yopib olamiz. Xudo xohlasa qishda buni ochganimni ham sizlarga video qilib tashlayman. O'zingizlar ko'rasizlar. Qalampirni yaxshi ko'ruvchilar uchun juda ham mazali retsept. Bemalol tayyorlab ko'rsanglar bo'ladi. Albatta sizlarga ham tayyorlab ko'rishni tavsiya qilaman. Mana endi qopqog'imizni qo'yib qo'yamiz. Bu yopish uchun tayyor. Mana endi bonkalarimizni yopqichimiz yordamida yopib olamiz. Skinib yopsaylik. Bonkalarimiz issiq. Vaqt bermasin. Mana hurmatli bekajonlar. Salatimiz deymanmi yo achchig'imiz deymanmi tayyor mana. Yopganda issiq bo'ladi o'zingizlar bilasizlar. Mana ekranda yaqinroq ko'rsatqizim. Juda ham chiroyli chiqdi. Qalampirni yaxshi ko'ruvchilar uchun ayniqsa qishda mazza qilib yeyishadi. Albatta sizlarga ham tayyorlab ko'rishlarini tavsiya qilaman. Agar bu retsept sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang.